Assalomu alaykum kanalim obunachilari va YouTube tomoshabinlari. Bugun sizlarga Telegram bot orqali pul ishlashni o'rgatib o'taman. Ya'ni bu pul ishlashni hamma bilsa kerak, shunchaki ma'lumot berib o'taman bu bot haqida. Pullik ishlab bot. Demak, boshlashni ustiga bosamiz. Bizga mana 4 ta kanal beradi va biz 4 ta kanalga obuna bo'lib tasdiqlashni bosamiz. Men hozir kanallarga obuna bo'lguncha videoni to'xtatib turaman. Çünkü video çözülüp geçişi mümkün. Siz çüngeçe kanalga abone olup like basıp durun. Şimdi biz bir yerge bana bir yerden telefon rakam yuvarışımız gerek boladı. Telefon rakamını yuvaramız. Şimdi bana biz ro'yxatdan o'tib oldik. Botta bana şuna 6 ta bölüm var. Pul, yani rubl işle. Pul işle için referalını silke oladigen joy. Kabinet pullarımızın balansımızın koradigen joy. Rating. Statistika, qo'llanma, bog'lanish hammasi bor. Pul ishlashni ustiga bosamiz. Mana har bitta chaqirgan do'stimiz uchun bizga 1 rubldan beriladi. Mana shu silkani nusxalab olib do'stlaringizga tarqatasiz. Va endi ikkinchi bo'lim, kabinet bo'limi. Bu yerda mana minimal pul yechib olish uchun minimal summa 1,5 rublni tashkil etadi do'stlar. Mana ko'rib turganingizdek, 2 ta odam chaqirib bemalol pul yechib olishingiz mumkin va ratingni ustiga bosamiz. Statistika. Mana hozir 1 o'rindagi odam 5,5 rubl ishlagan. 2 o'rindagi salkam 5 rubl. Bu yerda qo'llanma ham bor. 1 som deb yozilgan, bu 1 rublni tashkil etadi. Admin bilan bog'lanish ham bor ekan, ko'rib turganingizdek. Endi hozir men do'stlar 2 rublga yetkazib, keyin videoni davom ettiraman. Mana ko'rib turganingizdek, asosiy akkauntimga 2 ta odam chaqirdim, ya'ni 2 ta rep o'zimni akkauntlarimdan kirdim. Mana 2 ta odam, 2 ta referral bor, 2 rubl balans bor. Pul yechishni ustiga bosamiz. Qiyvini tanlab o'tamiz. Va endi bu yerga qiyv raqamni kiritamiz. Va mana so'rov yakunlandi. 24 soat sizga beriladi, deyapti. Bot orqali xabar beramiz, ya'ni pul chiqarishga qo'ydik do'stlar. Pul to'lagandan keyin hamjamiyatda, ya'ni YouTube kanalimda hozir bilasiz, hammaga hamjamiyat ochilgan. Hamjamiyatga screenshot tarzida joylab qo'yaman do'stlar. Pul kelib tushgandan keyin, demak, bugungi videomiz shundan iborat edi do'stlar. Video yoqqan bo'lsa like bosing va albatta kanalga obuna bo'ling, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Bot silkasi kommentariyada bo'ladi.